Yolg'izlar. Gavhari yosh to'kib tinim bilmaydi. Qadami tinsa ham ruhi tinmaydi. Qalbini nimadir izib tirnaydi. Qachon chin dilidan kulgan yolg'izlar. Birovni yaqinroq olib sir aytsa, sirlari gap bo'lib o'ziga qaytsa, bo'lar bo'lmas gaplar g'ibatga yetsa, qachon bexavotir yurgan yolg'izlar. Hatto sira olmaydi berilib xayol. Ba'zida shirin tush kelarkan malol. Xoh u erkak bo'lsin, xoh biror ayol. Qachon bir ro'shnolik ko'rgan yolg'izlar. Bir juft qushlargacha qilishsa havas. Niyati bo'lgan u doim beg'araz. Erkalanib biroz qila olmas araz. Qachon qalbi shodon bo'lgan yolg'izlar. Tomog'idan noni o'tmay qolganda, bir qultum suvini yutmay qolganda, poylayverib eshik jussa yonganda, qachon bemalolroq o'lgan yolg'izlar. Darvoza bexosdan ketsa ochilib, qaraydi u tomon jilmayib kulib, erinsa ham asta yuradi turib, qachon begonani kutgan yolg'izlar. Yosh 60 tayu, qalbida ishq bor. Undagi his tuyg'u hali betakror. Ey nomard, ko'nglini so'rab qo'y bir bor, qachon yolg'izman deb aytgan yolg'izlar. Unga boylik nadir, tillolar bekor. Bemehr davlatdan har kuni bezor. Bir kun uxlolmaydi, tunlari bedor, qachon andishadan o'tgan yolg'izlar.